Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon Stiyaka bozoridamiz. Bu bozor payshanba, yakshanba kuni asosiy hamma chiqadigan kun. Dushanbadan tashqari стенка ichi har kuni ishlayveradi, do'stlar, ertalabdan kechgacha. Bularimiz qanchadan? Bunisi 110 ming. 110 ming bunisi, bularichi, toshlilar? Bular натуралка 130 mingdan. 130 000 so'mdan натуралка. Размер qanaqa bular? Deganda men kiyib turaman, ishlattirasizlar. 48 dan 52 gacha tushaveradi. Standart bular. Standart. Bular shu расцветка si? Ko'raverasizlar расцветка sini. Tepadagi toshligimiz qancha? Birinchisi 85 ming so'mdan, 85 ming so'mdan ekan. Bu toshliklarchi? Bular ham 85. 85 ming so'm, 65 ming so'm anorligi, standart размер 52 gacha tushaveradi, do'stlar. Uni полный toshligimiz qancha? 75 ming. 75 ming so'mdan 52 gacha tushaveradi, 48 dan. U yoni gulliklarimizchi? Bular ham 75 dan. 75 ming so'mdan. Bularichi, xalatlar? 85 ming. 85 ming so'm, hammasi 48 dan 52 gacha tushaveradi, aytmay o'tyapman, do'stlar. 65 ming, bulari 65 ming so'mdan 48 dan 52 gacha. Bunimizchi? 70 ming. 70 ming so'mdan, standart размер bo'ladi. Nimaga ranglari ham bor. Ha, 10 xilcha rangi bor, do'stlar, bularimizni. Bunimiz hozirgi o'nlardan 130 ming. Yo'q, bunimiz bambuk, 95 ming. 95 ming. Qo'lda tikilgan. Qo'lda tikilgan ekan, do'stlar. Orqadagilar qancha? Bularimiz 90 ming qancha? 90 ming so'm. Narigilarichi? 85 ming. 85 ming so'm. Uni orqadagilari qancha? Bular ham 85. 85 ming so'mdan ekan полный, do'stlar. O'sha 48 dan 52 gacha размер tushaveradi. Ana shuncha размер da aytganim yo'q, do'stlar. Ancha munchasini telefon qilib so'raverasizlar. Пачка olmoqchi bo'lsalar, nomerlarni iloji boricha qo'yib ketaman. Telefon qilib пачка ga kami 5 ta bo'lsa, 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. Nomer nechi? 95lik. 95lik 100 123 80 33. 80 33, do'stlar, shu nomerga bemalol telefon qilaveringlar. Ha, batilla kassasi shular kerak bo'lsa, kommentariya, Telegram ссылка sini qo'yaman. Gruppamga qo'shilib olsalar, lakassa tashlab beraman, do'stlar.